Quloq ham kirib ketibdimi? Shu qo'lni kim tigi yomonda? A jiyanga aytaman, choptirib yuboradi, yaxshi bo'lib ketadi. Gektor shunda bo'g'izda oldi-da. Yo'q, e. I ana qo'rqmas kelyapti. Qanaqa qo'rqmas? Hozir Gektorni qo'yib yuboraman, shtonni qo'llab qo'yadi. Davay. Gektor bos. Bakir, iting nima qilay, kallasini oboraymi? Ol itingni. E qo'shni domkrat yo'qmi? Mashina balonni qo'yib yubordi. E, qanaqa damkirat? Almashtiring. A, bo'ldi, rahmat. Qo'shni qanaqa shina ishlatyapsiz mashinaga? Ha, o'zimizni bar shinalarni ishlatyapman-da. Jahon standartlariga ham javob beradi. E yamalarni-chi, ko'rdim nimasi o'tib ketadi. Ammo yomonini ishlatyapsiz ekanda. Charchamang qo'shni. Rahmat. Yo'q, qo'rqmas, haqiqatan kuchli, ha? Hech narsadan qo'rqmaydi. A, kakras kelib qolding, kartopkani ovor-ku. Mana bu taraf.